Ziravor ishlab chiqaryapsiz, ammo u do'kon polkalarida shunchaki joy egallab yotibdi. Bu pulingiz muzlab qoldi degani. Keling, Azir brendi misolida bunday muammoni qanday hal qilganimizni aytib beraman. Ziravor olayotganda mijozning asosiy og'rig'i mazasi chiqarmikin ovqatga, hid berarmikin degan ikkilanish. U notanish mahsulot brendini olib tavakkal qilgisi kelmaydi. Mahsulot sotilmasa, boshqa do'konlar ham siz bilan hamkorlik qilishni xohlamaydi. Bu esa biznes uchun katta risk. Biz Azir uchun sensor dizayn uslubini qo'lladik. Maqsad qadoqning o'zidayoq ziravorning ta'mi hamda hidini xaridorga yetkazish edi. Dastlabki to'rtta mahsulot dizayni tufayli shunchalik zo'r sotildiki, biz klientimiz ishonchini to'liq oqladik. Natija kutilgandan ham yaxshi bo'ldi. Shuning uchun klientimiz yana 160 ta dizaynni bizga ishonib topshirdi. Hozirda esa Azir O'zbekiston, Rossiya hamda qo'shni davlatlarga juda ham zo'r sotilyapti. Polkada ajralib turadigan qadoq dizayni kerak bo'lsa, biz bilan bog'laning.